Korporatsiya Greenleaf o'sha logotipi o'zidan bilsanglar bo'ladi, yashil barg degan ma'noni anglatadi, ya'ni ekologik toza mahsulotlar. Korporatsiyaga 1998-yil asos solingan. 25 yildan beri an'anaviy biznesini yuritib kelyapti. 5000 xildan oshiq tovarga ega, yiliga 80 ming tonna mahsulot ishlab chiqaradi. 20 mingdan oshiq dunyo bo'yicha mass marketlar, ya'ni do'konlarga ega. 30 ta davlatda ofitsial qonuniy ish faoliyatini yuritadi. Korporatsiyada 5 ta eng yirik davlatlar texnologiyasi asosida ishlab chiqarish qilinadi. Birinchisi Germaniya, bitaviy texnika, elektromobil badlari bilan kirib kelgan. Ikkinchisi Shveysariya, uxodoviy kosmetikalari bilan kirib kelgan. Uchinchisi Italiya, kiyim-kechak tilla brilliant aksessuar 9 toza probali tillalari bilan kirib kelgan. Italiya bilasizlar, modalar uyi, italyanskiy eng zo'r kiyimlar Italiyada ishlab chiqariladi, eng zo'r brend hisoblanadi. Fransiya parfyum duxilari bilan kirib kelgan, eng zo'r atirlar fransuzskiy atirlar bilamiz. Yaponiya tozalik gigiyenik vositalari bilan kirib kelgan. Yaponiya долгожительный xalq hisoblanadi, chunki ularda ximikat ishlab chiqarish va ishlatish qat'iyan mumkin emas ekan, taqiqlangan ekan. Shuni hisobiga Yaponiya долгожительный, ya'ni uzoq umr kechiruvchi xalq deb tan olingan. Shu 5 ta yirik davlatlar texnologiyasini bitta qilib zavodini ochdi Xitoyda. Xitoyning 72 gektar Sujun orolida o'zining plantatsiyalarini qurdi va 5 ta yirik davlat birinchi shartini Xitoyga qo'ydi. Meni mahsulotlarim podelkasini ishlab chiqarmaysiz deb. Shu uchun mana 25 yildan beri bu mahsulotlarning podelkasi hech qayerda yo'q. 30 ta davlatda qonuniy va 30 ta davlatda hammasi original hisoblanadi. Bu korporatsiyada sizga 4 xil yo'nalishda daromad taklif qilinadi. Birinchisi, iste'molchi bo'ling. O'zingiz va oila a'zolaringiz uchun tabiiy eko mahsulotni uyingizga olib kiring va ximikatini chiqaring. Ikkinchisi, sotuvchiligini qilsangiz ham bo'ladi. Sotuvchiligini qilganingizda ham hamkor narxida olib, tashqi narxida sotganingizda ham sizga birga-bir foydasi qoladi. Uchinchisi, do'kondor bo'lishingiz mumkin. Do'konni ochganingizda sizga hamma xil hujjatlari, litsenziyasi, Sog'liqni saqlash vazirligidan o'tgani, halolligi, yuridik hujjatlari hammasi qilib beriladi. To'rtinchisi bo'lsa, reklama menejeri bo'lishingiz mumkin, ya'ni marketing biznes planini qilishingiz mumkin. Korporatsiyamizda hamkorlik paketlari bor. Hamkorlik paketlaridan ikkita eng vigitli paketini hozir sizlarga ochib beraman. Birinchisi 28 million 200 minglik paket va 4 million 700 minglik sredniy paketlarimiz bor. Bu paketda ham siz hamkor bo'lganingizda 90 yilga siz bilan shartnoma tuziladi. Va sizga nima imkoniyatlar beriladi? Birinchisi, sizga ID raqam beriladi. ID raqam o'rtada telefoningiz o'rnatib beriladi. Bu ID raqam o'rtada dilersiz, primoy sizni zavod bilan bog'laydi. Ikkinchisi, franshiza litsenziya logotiplarini beryapti. O'zbekistonda franshiza brendiga qarab sotib olish 10 ming dollardan 100 ming dollargacha turadi. Korporatsiya sizga hamkorlik paketini отдельно to'laysiz, franshizasiga отдельно to'laysiz deyilmayapti. Siz hamkor bo'lganingizda korporatsiyaning butun hujjatlari, haq-huquqlaringizni olasiz bittagina franshiza orqali. Bu juda ham katta global biznes hisoblanadi. Va sizga berilmoqda korporatsiya tomonidan 28 million 200 minglik paketda 96 millionlik voucher kupon berilmoqda. 4 million 700 minglik paketda bo'lsa 16 millionlik voucher kupon sizga berilmoqda. Bu sizning elektron pulingiz. Bu pullarga xohlagan paytingiz, xohlagancha tovaringizni 50% skidkada, ya'ni teng yarim narxida olish huquqiga egasiz. Va to'rtinchisi, sizga berilmoqda mahsulot. Siz korporatsiyamizda hamkor bo'lganingizdan keyin pulini to'lab quruq qo'l bilan chiqib ketmaydi. Yana sizga qo'lingizga mahsulot berilmoqda. Startviy naborlarimiz bor, 3,5 kilolik. Bu startviy naborlar ichida Shveysariyaning uxodoviy kosmetikasi va Yaponiyaning tozalik gigiyenik vositalari bor. Sizga mahsulot как bonus podarka sifatida beriladi. Beshinchisi, nimaga 90 yilga dogovor qilyapti degan savolingizga mana meros huquqi sizga berilyapti. Ya'ni siz korporatsiyamizda hamkor bo'lib, ish faoliyatingizni yurg'izib, ma'lum bir statusga chiqib, ayrim sabablar bilan biznesingiz to'xtaganida, bitta ariza orqali siz joyizni meros qilib, o'zingizga yaqinlaringizga ofitsialniy, notarialniy hujjatlar bilan o'tkazib bersangiz bo'ladi. U odam, o'tkazgan odamingiz bu summalarni qaytib to'lamaydi, noldan boshlamaydi. Siz qilgan mehnatingizni birga-bir davom etib ketadi. Va korporatsiyamizda 6-chi stajist ketadi. 7-chi, ya'ni marketing biznes planini beradi. Siz hamkor bo'lganingizdan keyin sizga hammasi o'qitiladi, o'rgatiladi. Qattiq qiynalayotgan bo'lsangiz, har doim yelkama-yelka birga turiladi. Endi korporatsiyamizda eng qaymoqli joyi, eng shirin joyi, ya'ni biznes plan, ya'ni reklama menejeri bo'lganda bizga chiqadigan daromad turlari.
9 xil daromad turi bor. 6 tasi oylik, 3 tasi kunlik. Hozir sizlarga 3 ta kunlik daromad turini ochib beraman. Ya'ni birinchisi binar 274 ming so'm chiqadi sizlarga. Ikkinchisi liniya 877 ming beriladi. Uchinchisi shaxsiy 137 mingdan 2 ko'paytiramiz. Ya'ni har bitta shaxsingizga 137 mingdan beriladi. Mana masalan siz keldingiz, hamkor bo'ldingiz. Sizga hamma imkoniyatlar yo'qdi. 50% skidkada eko tovarni olish yo'qdi. Ana endi sizga yoqqan tovarni ikkita yaqin insoningizga taklif qilasiz. Ular ham kelishadi, imkoniyatlarni eshitishadi, mahsulotlar zo'r, sifat javob beradi. Ular ham hamkor bo'lishadi. Masalan 4 million 700 mingdan deylik, hamkor bo'lishdi. Shunda mana binar uriladi sizga 274 ming birinchi kunlik daromadi chiqyapti. Is avtomatik liniya tortiladi. Har ikkita insoningizdan keyin 877 ming berilyapti. Har bitta shaxsingizga 137 mingdan deyildi, mana 137 ming berilyapti. Shunda ertasi kuni sizga ID raqamingizda elektron kashlokingiz bor sizni. Mana shu elektron kashlokingizga 1,425 ming so'm pul naqd tashlab beriladi. Bu pulga siz tovar olib ketasiz. Kutib turing, poylab turing degan gap yo'q. Naqd pul ko'rinishida xohlang dollar, xohlang so'mda, xohlang kartada olish imkoniga egasiz. Xuddi shunaqa davom etaveradi. Ikkita yaqiningiz, ya'ni biznes hamkorlaringiz, o'sha siz shogirdlaringiz hisoblanadi. Ya'ni siz ikkiligingizni yaratdingizmi? Sizga ishonib kelayotgan biznes partnyorlaringizni ham ikkiligini yaratishni o'rgatasiz. Ya'ni siz olgan daromadga endi sizni biznes hamkorlaringizni chiqarish uchun harakat qilasiz. Bular ham ikkiligini yaratganda birinchi biznes partnyoringizga ham 1,425 ming chiqadi, ikkinchi biznes partnyoringizga ham xuddi shunaqa 1,425 ming chiqadi. Ana endi sizga yana 1,425 ming pul chiqadi. Bo'pti. Bu birinchi, ikkinchi biznes partnyorlaringiz 1,425 ming olishadi va siz yana 1,425 ming so'm naqd pul olasiz. Xuddi shunaqa qilib davom etib ketaveradi. Hamma botda ikkiligini yaratadi. Endi komanda o'sib ketdi, kattalashdi. Уже bizda oylik daromadda ishga tushishi boshlaydi komandangiz kattalashgandan keyin. Ya'ni bizda 6 ta oylik daromad turidan menejer deb siz e'lon qilinganingizdan keyin menejerlik bir martalik premiya puli $1000 sizga naqd pul beriladi va stabilniy komandangiz bilan birga $2000 gacha oylik daromadiga o'tirasiz. Bundan kam ham, bundan ko'p ham bo'lishi mumkin. Конечно, siz komandaga berayotgan bilimingiz, ob'yomingizga qarab. Va siz menejer deb e'lon qilinganingizdan keyin 20 mingdan oshiq dunyo bo'yicha do'konlari bor dedimi? Mana shu 20 mingdan oshiq dunyo bo'yicha do'konlarini har oy tovaroborotdan 1% ga o'tirasiz. 12 ta SNG davlatlari bor. Qozog'iston, Turkmaniston, Qirg'iziston shu SNG davlatlardan Greenleaf do'konlarimiz bor. Greenleaf do'konlarini, SNG davlatlarining Greenleaf do'konlarini har oy tovaroborotdan 3% ga o'tirasiz. Va plus yana bizda sayohat promotionlari bor. Sayohatni yutish juda ham oson. Sayohatni yutganingizda sizga mutlaqo tekin hammasini korporatsiya qoplab beradi. 5-6 yulduzli chet eldagi gostitsalarimizdan olib, 3 mahal ovqatlari, aylanishlari, ekskursiyalari bilan birga ayollarning jamoasida sayohatlarni ham qo'yadi. Ya'ni dam olib kelishingiz mumkin. Yana bundan tashqari avtopromotionlarimiz bor va uy uchun beriladigan bonus, ya'ni promotionlarimiz ham bor. Bu menejer statusiga chiqqaningizdan keyin. Bizda starshий menejer statusi bor. Keyingisi starshий menejer statusida siz $2000 bir martalik premiya pulini olasiz va $4000 stabilniy oylik daromadiga o'tirasiz. Va bu yerda qo'shimchasiga yetib ketmoqchiman. Hammamiz o'ylaymiz piramida, kimdir odamlarning orqasidan pul yeyish, mo'ylaviy piramida, halol, harom degan joylarni ham qisqacha ma'lumot berib ketmoqchiman. Mo'ylaviy piramidada tovar bo'lmaydi, zavod bo'lmaydi, ishlab chiqarish bo'lmaydi. Siz odam taklif qilasiz, ketingizdan kelgan odamlarning to'layotgan pulidan sizga foiz, ya'ni daromad chiqarib beradi. Bizning Greenleaf korporatsiyamizda siz hamkor bo'ldingiz, tikkan masalan 4,700 ming pulingiz turadi. Sizni ketingizdan kelayotgan ikkita biznes partnyoringiz ham tikkan 4,700 ming pullari turadi. Hech qanaqa kuymaydi bu pul. Va endi qarang, bular keldilar, podpiska bo'ldilar, tikkan pullari kuymayapti, sizga ularning pulidan foiz olib bermayapti. Reklama menejerlari, ya'ni bizga korporatsiyadan mana Greenleaf korporatsiyasining tovar oborotidan reklama menejerlariga bu pul to'lanmoqda. Sizni orqangizdan kelayotgan odamlarning hisobiga sizga prosent yedirmayapti korporatsiya. Men masalan so'rashingiz mumkin, 4,700 ming pul tikyapman, sizlarga berilyapti. Men qayerdan bilaman bu pul qayerga ketyapti deb so'rashingiz mumkin. Mana shu joyda sizga ochib ketaman. Bizda upgrade bor. 28 millionlik paketga ko'targaningizda 4,700 ming tikkan pulingiz turibdi-ku. Ana endi
endi siz masalan Corona 28 millionlik paketga ko'targaningizda 28 million 200 ming 100% to'lovda to'lamaysiz. Ya'ni 23 million 500 ming pul to'laysiz. Ya'ni birinchi tikkan 4 million 700 ming turibdi. 28 dan 4 million 700 mingni ayirib 3 million 500 ming pul to'lab, dальше Corona paketda davom ettirib ketishingiz mumkin. Halolligi ham shu yerda. Tikkan pulingiz joyida turibdi. Sizga ketingizdan kelayotgan insonlar tikkan puli kuymayapti. Sizga ularning hisobidan foiz yedirmayapti korporatsiya va bizni olayotgan daromadi hammasi korporatsiyaning tovar oborotidan reklama menejerlariga to'layapti. Shu joyi ham halolligi bu korporatsiyada juda ham zo'r, imkoniyatlari juda ham katta.